Ishonasanmi, sen ketgan kundan keyin hammasi o'zgardi. Kun va tunning o'rni almashdi. Kim uchundir kulayotgan bu ko'zlar yoshlarga to'ldi. Sen bilan o'tgan har bir kun yillarga alishilmas xotiraga aylandi. Hayotimga ilk qadam qo'yganingda o'zing bilan nur olib kirding. Hech kimga bo'yin egmagan bu qalb sening oldingda ojizga aylandi. Tunlarim seni ovozing bilan tugash o'rniga suratingga termilib ko'z yosh to'kishga mahkum bo'ldi. Sen ketgan o'sha kun hayotimga kirgan eng dardli kunlar sababchisiga aylandi. Shodon kulib yuradigan qizdan asar ham qolmadi. Sen bilan birga bo'lishni so'rab o'qiladigan duolar endi seni qaytishingni so'rab o'qilmoqda. Shunchalar ko'rishga mushtoq bo'ldimki, suratlarim ham bo'lmay qoldi. Sen bilan o'qiyotgan bo'lsang, shuni bilginki, bu hayotda eng muhimi sevilish ekan. Sevgan inson hamisha dardda bo'lar ekan. Kutilmaganda kelganingda hayotimga, men umuman o'zga insonga aylangan edim. Xatolar bo'lgandir, meni aldadi deb o'ylarsan. Ammo unutma, seni ko'rgan kundan boshlab sendan o'zgaga muhtoj bo'lmaganman. Senda hali ham umidim bor. Allohimdan seni qayta ko'rishdan, o'sha pok sevgimizni har kun so'rayman. Hech qachon unutma, qalbing og'risa yonimga kel. Hech ikkilanmay, doim yoningda bo'laman. Har bir xatoingni to'g'rilab, sen bilan birga bo'laman. Unutma, seni Alloh uchun yaxshi ko'raman.